Akamni ko'rib qoldim. Брат. Toshkent qoidasi bo'yicha o'zim so'rashim kerak, bilasizlar. Mana shu video 10 mingta layk yig'sa, 100 mingta demayman, 1 millionta demayman. Bilaman, auditoriyangiz kichkina. 10 mingta layk xalq bosib, поддержка qilib yuborsa, man ham siz поддержка qilib yuboraman. Kelishdikmi? Rahmat, aka. Давай, omad. Charchamang. Bosing. Sog' bo'ling, aka. Go, go, go. Go. Mana bu namozxonani bitta ko'ring. Sizga ham bundan ham zo'rlarni qilish nasib qilsin. Kirganimizda chap qo'lda mana shunaqangi Kabani maketi joylashtirilgan. Minoralar dinni yonadigan chiroqlar qo'yilgan. Bu yoq tarafimizda mehrob shunaqangi ko'rinishga olib kelingan. Потолок da kolonkalarimiz bor. 5 mahal azonni o'zi avtomatik ravishda aytadi. Bu yoqda диванный zonalar qilingan, kitoblarni o'qib o'tirish uchun. Bu yoqda kitoblar taxlash uchun shkaflar qilingan. Xonani общий вид ini bitta ko'ring. Sizga ham bundan ham zo'rlari nasib qilsin.